Do'stlardan hech qachon pul so'rama, yo'qotasan. Qarindoshlardan so'rama, uzoqlashasan. Begonalardan yordam so'rashing mumkin, dedilar. Man otamni gaplarini qilmay ko'rdim. Qilmay, o'zimcha mayli, otam bunaqa qilib tushunmadilar deb do'stlar bilan gaplashib ko'rdim. Yo'q emas, ichida bor. 5-o'ntadir. Qolganlarida shunday bildimki, avvalo ular menga majbur emas. Ular majburiyati yo'q bu narsaga. Man tanidim ko'p do'stim. Hamkasblarimni ham tanidim. Juda ko'pchilikni. Lekin man hayotdan shunaqa maktab oldim, xafa emasman ulardan. Man ularni taniganimga rahmat xolos. Ertaroq taniganimga rahmat xolos. Man ularni ertaroq taniganimga rahmat. Alloh mani eslaganiga rahmat. Shularni oldinroq kuchim borida, hozir Mukofot bu, mukofot bu. Mukofot eslatib qo'yganiga. Endi bilib qil ishingni degan. Ular bilan faqat tanishdim. Bosit, man xursandman. Man ular bilan yana qadrdon. O'sha oldingidek Sanjar, o'shalar bilan choy ichaman. Yana shular bilan davra quraman. Stollarim bo'ladi, hammasi zo'r. Lekin men ularni tanidim.